Qadirdon tomoshabinlar, yotoqxona komplekti. Hop, shkafi bu. Spalnisi va ikkita tumbasi. Tumbasi ajraladi, uch xil svetda rangi yonadi va trimos. Hozir ustadakidan to'liq ma'lumotni olamiz. Aka, bularda umumiy materiali qanaqa? Xo'p, bularimiz krashinli, mashinaning kraskasi. Krashinli mashinaning kraskasi. Bu anchagacha chiqib ketgan. Nimamiz? Lekin xuddi bir GM'ni mashinalarda birinchi pasi, ikkinchi pasi, uchinchi pasi, to'rtinchi pasi deganlarda narsa bor bunda o'zida. Bu birinchi pozitsiyamiz. Birinchi pozitsiyasi ekan bu. Birinchi pozitsiya premium bu ham. Premium klassdagi varianti. Ko'rishingiz mumkin. Ortoped emas bizda, anatomistik bo'ladi ikki tomonlama. Nechiga garantiya beriladi? Xo'p. Buni mexanizmlari mana oddiy mexanizmlarga, bularga 3 yilgacha garantiya beramiz. Buni germansiz ham orqasidan ham turibdi, boshqa svetda 15-20 ming garantiya bera olamiz. Tushunarli. Xo'p, shkaf razmeri qanaqa aka? 270lik. 270 razmerda erkaklar, ayollar uchun va bu yerda o'rtada polkalar bor. Agar adashmasam, uzoq olsa ko'proq ochiladi polkasi. Yo'q ekan. Boshqalarga nisbatan ochib, havo ko'proq bo'lmas. Keng, bunda glansli polniy polka kromka. PVH kromka ekan. Aka, buni narxi necha chiqyapti endi? Xo'p, bularimizni 10 million kelishtirib beramiz. 10 milliondan ko'proq olganga pastani klient bo'laman deganga 9 milliondan optik tsena qilib beramiz. Xo'p, dastavka xizmati qanaqa bo'ladi aka? Dastavkamiz kelishamiz, dastavka. Dastavka xizmati kelishilgan holatda ekan. Upakovka qilib berish bo'ladi, yetib borgancha javob berasizlar upakovka. Ha, xudo xolisi javob beraman. Xo'p, uch xil svetda yonadi. Mana bir ko'rsatib qo'yishimiz kerak bu svetda ham. Aka, ko'p odam pastiga svet qilib bersin deydi. Svet ham qo'yib beraverasizlar. Lyuboyni qilib bera olamiz. Pulini bersa bo'ldi. Ko'p narsa endi berish o'rar ekan, puliga bog'liq ekan, pulini bersanglar. Birinchi pozitsiyasi bu qilib berish o'radi. Birinchi pozitsiyasi ekan. Bular 10 million ozgina kam bor. Boshqalarini ham ko'rsatamiz-a. Narada bor ham boshqalar. Boshqa pozitsiyalari ham bor ekan. Mana bu. Bu ashi full pozitsiya, 4-chi pozitsiya deb aytadi. 4-chi pozitsiya deyishar ekan. Xo'p, taylari, sulashma sandiq, mexanizm. Tagi deb qo'yilmagan holati bu. Buzilsa yana boshqa tana qo'yiladi deb deb qo'yilib beradi. Da-da. Beriladi. Mana viloyat. Qarang. Sizga aytgan qimmat 15-20 yil garantiya beradi. Garantiya bera olamiz, degan narsa o'ziga qo'lar ekan. Bular buyumlar uchun maxsus qo'yilgan. Shkafi ham bir xil. Narigi bilan bir xil. Ayollar va erkaklar uchun polkalar, o'rtada ko'p polkasi bor. Xo'p, buni narxi nechib chiqadi aka? Buni 11 million kamini qilib beramiz. 11 million so'm kamini qilib berishar ekan. Telefon raqamingizni aytib qo'yasiz. 90 kodi bilan 202 55 51 raqamlar bilan bog'langan holatda hamma mebellarga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Xaridor tomoshabinlar WhatsApp, Telegram, Facebook, umuman Telegram guruhlari ham mavjud. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Ishlab chiqaruvchilar, olib sotadiganlar ham bemalol magazinlardagilar ham xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Andijon Jahon Mebel bozoridan siz uchun maxsus ko'rsatilyapti. Qadrli tomoshabinlar, bu komplektimiz yorqin yotoqxona uchun ideal taklif. Bu komplektning ichida shkafi, spalniki, spalnikda ikkita tumbasi, mana bunda kattagina sandig'i va trimosi mavjud. Materiallar qanaqa aka bular? Ularimiz MDF materialda bo'ladi. Taqolaveramiz aka. Xo'p, mikrofonni ochsaqmiz. Olamiz akalar bilan ishlab chiqaruvchi materiallar. Material MDF bo'ladi. Trimos bu bo'ladi, tumbasi. Xo'p, trimos razmeri qanaqa aka? 1.60 bo'ladi. 1.60 sm. Polni mexanizm bo'ladi, vakuum mexanizm. Sotib oladi. Xo'p, oshiq mashg'ulotlarda ko'rishingiz mumkin. Bunisini ochib ko'rsatamiz. Xo'p. Mana bunday holatda oshiq mashg'ulotlari. Buchalar nima deb chiqdi aka? PVH bo'lgan apparatda yopishtirilgan PVH mana ko'rishingiz mumkin. Ismaliyevimiz necha joyga tushadi aka? 220 ga 170 ismaliyev. 220 ga 170, ya'ni matrasni spalni o'zini razmeri. Bundan tashqari bonusi 40 sm bor, pastdagi sandiq 260 bo'ladi. Ko'rsatib o'tamiz. Uzunligi oyoq tomoniga 260 bo'ladi. Bu yog'i esa 280 170 bo'ladi.
170 narigilar tumbalar bilan 280 bo'ladi. Tumbalar ajraladi. Ajraladi, alohida. Tumbalar ajraladi. Matras qanaqa aka? Ortoped matras. Ortoped matras bir tomonlama. Bir tomonlama. Necha yilga garantiya beriladi? 3 yilga beriladi. 3 yilga garantiya beriladi. Taysandi bo'lsa kerak. Taysandi, fond mexanizmi bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Fond mexanizmi ekan. Mana bunday holatda shkaf turadimi qanaqa aka? Shkaflarimiz 260 ga. Aha. 215. 262-215 ayollar uchun, erkaklar uchun va o'rtada agar aytib qo'ysam, mana bunday polkalari bor va sekretniklari ham mavjud ekan. Buni narxi necha chiqyapti aka? Bularimiz 12 500 000 deyapmiz. 2 500 000 so'm deb aytilyapti. Kelishtiradigan holati ham bor. Dastavkasi qayergacha bo'ladi? Shahar bo'ylab, Andijon shahar ichida. Andijon shahar bo'ylab dastavkasi shu aytilgan narxi ichida kelishtiradigan holati ham bor. Telefon raqamlari Ashina nomer aka. Telefon raqamlari 90 bilan 549-86-96 raqamlari bilan bog'lanib, ushbu shohona mebelga xaridor bo'lsangiz bo'ladi.